Chorva mollari bilan yuqori natijaga erishmoqchimisiz? Unda Admiral Korm yem va yem mahsulotlari bilan ratsionini o'zgartiring. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, hurmatli YouTube kanali ixlosmandlari. Azizlar, bu galgi e'lonimizda местный порода bo'g'oz sigirimiz sotiladi. To'rtinchi qoringa bo'g'oz, 7 oylik, yeb ichishi, yurish turishi yaxshi. Aka, bu yoqqa aylantirib yuboring bu tomonga. Mana akalar, ko'rib turibsizlar, holati yaxshi. Narx navosiga to'xtaladigan bo'lsak, 10 million kam bor, yo'lda qilib beriladi. Manzil Toshkent viloyatidan. Azizlar, chorva mollari bilan birgalikda yem va arpa mahsulotlarimiz ham sotiladi. Chorva mollariga yem mahsulotlarini olishda adashmanglar.